Salam dostlar. Yana bir yangi tong. Yangi bir imkoniyatlarga boy bo'lgan kunni qarshi oldik. Qiyos chiqmoqda. Soat 7 bo'ldi. Men esa ertalab sayrga chiqdim. Masjidi o'ng tomonda tahoratxona. Mashallah. Mana bu ayollar uchun joy atzelni qara. Meni joy namozidan. Da, xuddi shunaqa joy namozim bor meni ham. Materiali ham bir xil ekan. Qanday yoqimli, ha? Dam olgani kelgan joyingda alohida masjidi bo'lsa. Bunga sabab Maldiv orollari, ya'ni Bali. Bu musulmon davlat, musulmon respublika. 100% aholisi musulmon. Faqatgina bu yerda turistlar kelganda, ya'ni kelib, chetdan kelib ishlaydiganlar, yashaydiganlargina boshqa din vakillari bo'lishi mumkin. Mana tomosha qiling. Ajoyib manzara, yonida plashatka, tennisli plashatka, badminton plashatka, alohida ухаживать qilishadi, juda ajoyib. Mana biz Sharofatxon bilan dengizi bo'yida oppoq qum ustida yurib ketyapmiz. Maldivga keling. Mana shunaqa dam oling. Mana shunaqa qilib mazza qilib hordiqlar chiqaring. Siz bunga arziysiz. Chunki biz bu dunyoga shunchaki quruq yashab o'tish uchun emas. Bu dunyoda hamma ne'matlardan foydalanish halol ne'matlardan. Ularni bo'lishish, mehr ulashish, dunyoni tanish, insonlar bilan tanishish uchun, o'zimizni anglash uchun, shunga o'xshagan ne'matlarni ma'nosini topish uchun kelganmiz. Albatta, o'zimizdan iz qoldirishimiz, insonlarga yordam berishimiz, bu hammasi bizni hayotimizni mazmuniga aylanishi kerak. Va mana shunaqa yangi mazza qilib, dam olib, hordiqlar chiqarib ketish uchun kelganmiz do'stlar. Shuning uchun har doim o'zingizga ayting. Men bunga loyiqman. Men albatta bunga erishaman. Shunga o'xshagan maqsad qo'ying va albatta erishasiz.
Çünkü men ham 4 yil avval xuddi mana shu maqsadlarni qo'yib yo'lga chiqqanman. Mana bugun o'sha belgilagan manzillarimdan birdaman do'stlar. Da Sharofatxon, kayfiyatlar qalay? Sharof Shezer. Nastroyen baxsha. Ya Shezer, Rashe, eshitdilan Buxorocha shevani? Originalni Buxorocha shevada gapirib yubordi Sharofat. Kayfiyat yaxshi bo'lsa o'z bilmay qoladi Buxorocha gapirsa. Oldimizda instruktorimiz ketyapti mana. Bizni kemamiz keldi o'zi. Parashutdagi sayohat juda ajoyib bo'ldi. Endigi navbat qayerga? Bora Bora. Patent. Bora Bora kingi. Ay. Mana spa. O'sha ketib qolding Sharofat, chapga hayda. Sharofat pakarat o'tishni hali o'rganmagan. Bu işler için o kadar kaldı hani. Hadi gidelim. Hatırlama. Zorku. Hatırlama. She's afraid. Massajdan keyin imbirli asal choy arex bilan ichib o'tiribmiz. Yo'lda jal ko'rinmayapti sizlarga. Aslida bu yoqda dengiz shunaqa to'lqinlanyapti. Bu zona massajdan keyin joy o'tiradigan zona bo'lsa. Massaj davomida sekret qildim. Yangi sekret. İnşallah. Amal gösteremez.